bismillahir rohmanir rohiym alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah ba'd. assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh aziz yurtdoshlar covid 19 butun dunyoni xavf xatarga solib turganligi hech kimga sir emas mana shu xavf xatar yurtimizni ham chetlab o'tgani yo'q bilasizmi azizlar alloh taolo qur'oni karim oyatlarida billah وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا yer yuzida o'rmalagan narsa borki uni rizqini olloh taolo beradi yoki boshqa bir oyatida esa asalloh taolo quyidagi oyatida kimki alloh taolodan qo'rqsa alloh taologa taqvo qilsa o'ylamagan tarafidan rizqi ato qilinishligi xususida Ta alloh taolo quyidagi oyatda marhamat qildi darhaqiqat rizq olloh taolodan deb iymon keltiramiz lekin bugun sinovli kunlarda qo'shtirnoq ichida foydani ko'zlab go'yoki shu holatda yaxshi bo'lib ketaman ko'proq boylik orttirib olaman degan yomon niyatli kishilar ham uchrab turibdi albatta alloh insof bersin o'zimiz vijdonimizga bir savol beraylik bugun yurtdoshlarimiz bugun mo'min musulmonlar bir alloh taoloni aziz bandasi aziz va mukarram qildik degan bandasi hassa bo'lsayu lekin biz sun'iy ravishda narxlarni oshirishimiz bu to'g'rimikan rasululloh sollallohu alayhi vasallam kim ehtikor qilsa u xatokordir deganlar ehtikor lug'atda molni ushlab turishlik yoki narxni na oshirishlikka ham aytiladi shuning uchun azizlar biz insof qilaylik alloh taolodan jannatidan allohni rahmatidan umid qiladigan bo'lsak bunday ishlardan hayo qilaylik shu jumladan qaysiki bugun bir bandaga ehtiyojmand bo'lgan bandaga dori darmon zarurati bo'lsa qo'limizdan kelsa shu dori darmonni yetkazaylik yetkazishlik sharoitimiz bo'lmasa ollohdan hayo qilaylik narxlarni ko'tarmaylik ayni bu kunlarda alloh taolo qur'oni karim oyatlarida ey iymon keltirgan bandalar o'zgalarni molini nohaq yo'l bilan yemanglar ya'ni savdoda agar rozi bo'lsalargina yani, ana ularni ana shu molida baraka bo'lishligini mana shu eng to'g'ri yo'l ekanligini alloh taolo niso surasida marhamat qilgan demak ollohni yakkay yagona deb bilgan aziz yurtdoshlarimiz aziz mo'min musulmonlar alloh taologa biz iymon keltirdik uni rizqiga iymon keltirdik lekin bu qiyin kunlarda sinovli kunlarda biz insof qilaylik alloh taolo bizga shunday imkoniyatni beribdi bilamizki xalqimiz azal azaldan biror bir qo'shnisida bir musibat bo'lsa qo'shni davlatda musibat bo'lsa darrov tezda yordamga kelgan ana shunday xalqmiz buni esdan chiqarmaylik ammo yurtdoshlarimizni ichida bugun kundan kun kasal ko'payayotgan vaqtda biz bu holatlarni e, to'g'ri baholab to'g'ri anglab ularga ijobiy ko'maklashib haqiqiy mo'minlik sifatiga xos bo'lib ularga yordamlashishlikni alloh barchamizga nasib elasin